bugungi mavzuimiz bu jiddiy mavzu hisoblanadi yana qayta aytaman bu iymonga bog'liq narsa bu degani shuni zo'r qilgan odam iymoni ha значит baquvvat ekan yaxshi ekan iymoni shuni qilmayogan odam iymoni zaif ekan chataq ekan buni iyi ro'za tutyapti namoz o'qiyapti qur'on o'qiyapti ehson qilyapti yo'q baribir baribir chunki rasululloh alayhissalomni inshaalloh hadislarini o'qiymiz iymonni o'rtaga qo'yganlar bu qarindosh urug'chilikda silatu rahim degani rahim deb o'zi bachadonni aytadi ar rohman ar rohim ollohni ikkita sifati mehribon degan ma'noni anglatadi rohim bilan rohim bir biriga o'xshayaptimi şey orada ye yo'q xolos yedi olib qo'ysangiz rahmn bo'ladi yedi qo'ysangiz rohim bo'ladi ollohni sifati ya'ni mehribon